payg'ambar ayollari, agar taqvodor bo'lsangiz, o'zga ayollarning birortasi kabi emasdirsiz. Bas, sizlar nomahram erkaklarga mayin so'z qilmangiz. Aks holda qalbida buzuqlik bo'lgan kimsa sizdan tama qilib qolur. Yaxshi, to'g'ri so'zni so'zlangiz. O'z uylaringizda qaror topingiz. Ko'chaga chiqqaningizda ilgarigi johiliyat davri yasanishidek yasanmangiz. Namozni barkamol ado etingiz, zakotni beringiz hamda Alloh va uning payg'ambariga itoat etingiz.